Assalomu alaykum, Aziz do'stlarim, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun aynan hozirgi dolzarb ayollardagi dolzarb muammolardan bittasi aynan mana shu jinsiy a'zolardagi hozirgi kunda mana shu sovuq tushgandan juda ham ko'pchilikda qichishib boshlayapti, achishib, qichishlar bo'lyapti. Aynan o'sha holatda nima qilish kerak? Aynan shular haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Yo'q, qisqacha emas, umuman to'liqroq ma'lumot berib o'tmoqchiman. Chunki hozir umuman ob-havo o'zgarganidan keyin juda ham ko'pchilikda shu muammo qiynayapti. Bilasizmi, aynan mana shu ayol jinsiy organdagi mana shu qindagi shilqovat juda ham murakkab mikroorganizmlar bilan qoplangan. Lekin ba'zida mana shu havo almashishi sabab yoki tashqi ta'sirlar sababli va albatta gormonlar buzilishi, yosh ulg'aygan sayin ham mana shu jinsiy organda qanaqadir o'zgarishlar sodir bo'ladi va ayollar juda ham ko'pincha qichishish, achishish, qanaqadir umuman qizarishlardan nolib shikoyat qilishadi. Ayoldagi aynan mana shu qichishlar umuman hayot tarziga ham ta'sir o'tkazadi, hayot tarzini buzadi. Aynan mana shuning uchun mana shu qichishlarni tezroq oldini olgan ma'qul va albatta buni sababini o'rganib, keyin tezroq davolangan yaxshi. Birinchi o'rinda qin atrofi ozroq qichishib yoki achishlar bo'lsa, bu unaqa xavfli holat emas, bu normal holat hisoblanadi. Bu holatda albatta birozgina gigiyenaga e'tibor bermaganligingizdan va albatta umuman o'zingizga mos sovunlardan foydalanmaganligingizdan bu holat kelib chiqadi. Yana shunday holat borki, umuman paxtali ichki kiyimlardan foydalangan yaxshi, sintetika ichki kiyimlardan foydalanganligingiz sababli ham mana shu qin atrofida birozgina qichishlar sodir bo'ladi. Lekin boshqa hollarda qichish paydo bo'lganda albatta shifokorga birinchi o'rinda murojaat qilishingiz kerak. Qanday hollar bilan birgalikda qichishda? Ya'ni mana shu jinsiy yo'ldan qichish bilan birgalikda aynan qandaydir juda ham ko'p suyuq yoki quyuq bo'lgan videleniyalar ko'p kelishi, shu bilan birga mana shu videleniyani juda ham sassiq hidli bo'lgan hollarda mana shu qichish bilan birgalikda mana shu videleniyani juda ham sassiq bo'lgan. Yana shu bilan birgalikda mana shu videleniya rangi o'zgargan hollarda. Yana bundan tashqari mana shu qin atrofida har xil qizil toshmalar toshganda, yana mana shu toshmalardan tashqari qin juda ham qizarib ketganda, baribir ayol kishi biladi-ku. Lekin mana shu qichish bilan bir qatorda qin juda ham quruq bo'lib ketadi, umuman videleniya kelmaydi. Bu ham juda ham yomon holat. Yana o'zingiz umuman ayol kishi sezada qin ichida qaynaydir sizga begona narsa bordik tuyulgan hollarda ham albatta shifokorga murojaat qilishingiz kerak va albatta bundan tashqari mana shu hayz o'rtalarida, umuman sikl o'rtasida hayz ko'rmagan hollarda ham sizdan qonli ajralmalar keladi qichish bilan bir qatorda. Bu holatda albatta zudlik bilan shifokorga murojaat qilishingiz kerak. Bundan tashqari umuman biz tabiiy holat deb olamiz. Qachon? Mana shu qichishlar bo'lganda umuman ginekolog tekshiruvidan keyin, ya'ni ginekolog sizni stolga chiqarib ko'radi. Ana o'shandan keyin yoki bo'lmasam, aynan vaginal uzi tekshiruvidan keyin ham sizda har xil qichishlar bo'lsa, bu albatta o'tkinchi hissiyot hisoblanadi. Aynan mana shu tekshiruvlardan keyin qichish boshlanishi tezda o'tib ketadi, uzog'i 2-3 kungacha davom etadi xolos. Ayolda umuman mana shu qichishlar nima sababdan kelib chiqadi? Endi ana shuni bir boshdan o'rganib chiqamiz. Birinchi o'rinda ayol immuniteti juda ham pastligi. Aynan mana shu immunitet pastligi qin shilqovat umuman nimjon bo'lib qoladi. Aynan tashqi ta'sirlarga qarshi kurasha olmaydi. Albatta shuning natijasida bakteriyalar, umuman infeksiyalar bemalol borib joylashib, ayolda qichishlarni yuzaga keltiradi. Bundan tashqari albatta allergik kasalliklar
Sizda aynan mana shu ichki kiyimlarga bo'lgan allergiyalar, bunday hollarda ham albatta tezda ichki kiyimlaringizni esa boshqa sifatli, paxtali ichki buyumlarga almashtirishingiz kerak bo'ladi. Keyingi o'rinda albatta juda ham arzon sovunlardan foydalanish, bu ham ayolda qichishni keltirib chiqaradi. Bundan tashqari ayol sovuq suvda yuvinishligi yoki bo'lmasam qaynagan suvda yuvinmasligi. Bundan tashqari ayol umuman mana shu qinni doimo himoya qilmaganligi, qanday tashqi ta'sirlardan, sovuqlardan himoya qilmaganligi. Buning uchun siz albatta doimo mana shu qinni doim himoya qilib kerakli bo'lgan mato yoki bo'lmasdan oddiy prokladkalardan foydalanib doimo har kuni issiq saqlashingiz kerak. Lekin ba'zan aynan erimizda ham shamollashlar bo'lgan taqdirda yoki erkak kishida bakterial infeksiyalar bo'lganda albatta sizga yuqishi natijasida sizda mana shunday qichishlar paydo bo'ladi. Lekin shuncha o'zini asrab, avaylab, himoya qilgan taqdirda ham ba'zi odamlarda qichishlar bo'ladi. Mana shu qichish, achishlar bu albatta qandli diabet yoki qondagi qandaydir kasalliklar oqibatida bu yuzaga kelishi mumkin. Va albatta aynan buyrak sohasida qandaydir muammo bo'lganda buyrak xastaligidagi ayollar ham juda ham ko'p tez-tez bu holatga uchraydi. Siydik pufagidagi yallig'lanishlar, aynan siydik pufagida tuz juda ham ko'pligi ham aynan mana shu kasallikni keltirib chiqaradi. Aynan siydik yo'lida muammosi bo'lganlar albatta doimo ramashka choy ichib yurishlari kerak bo'ladi va bundan tashqari har kuni toza suv iste'mol qilish kerak. Umuman kofe, gazli ichimliklar ichishi umuman taqiqlanadi. Choy ichganda ham qanday ichishingiz kerak? Umuman buyrakdagi kasalliklar bo'lgan ayollar, umuman odamlar choy faqat ko'k choy sizga tavsiya qilinadi. Agar qora choy ichsangiz, faqat sut qo'shib, sut aralashtirgan holda ichishingiz tavsiya etiladi. Umuman sistitga moyil ayollarda ham mana shunday qichishlar bo'ladi. Ular doimo klyukva sharbatini uyida saqlashi va har doim ichib yurishi tavsiya etiladi. Bundan tashqari aynan sedanali choy ham iste'mol qilish yoki bo'lmasam sedanali yog' iste'mol qilish mana shu sistitlarni oldini oladi. Aynan shamollashlarni juda ham yaxshi davolaydi. Birinchi o'rinda o'zingiz uchun ramashkali yoki isiriqli damlama tayyorlab qo'ying. Aynan mana shu suvda yuvinishingiz kerak har kuni, har doim. Lekin bilasizmi, qattiq qo'rquvlar ham ayolda mana shu gerpes infeksiyasini faollashtiradi va natijada hattoki qin ichida, qin lablar atrofida ham har xil toshmalar toshib ketishi mumkin. Aynan stress holatlar ham ayolda bu holatni yuzaga keltirishi mumkin. Endi birinchi o'rinda biz ummazdan foydalanishimiz kerak qachon sizda qichishlar bo'lganda. Birinchi o'rinda xlorgeksidin yoki ramashkali yoki isiriqli suv bilan, miramistin bilan yoki birovini tanlab, o'sha bilan yaxshilab qinni atrofini yuvib, ichini yuvib, undan keyin klotrimazol mazdan tampon yoki ichiga yaxshilab surtishingiz mumkin. Yana bundan tashqari levomikol maz ham qichishlarni bosishda juda ham katta yordam beradi. Mitragil gel va aynan vagisil krem ham ayolda zud boshlanganda juda ham kuchli yordam beradi. Qanday? Umuman quruq holatda qichish bo'lganda sizga aynan mana shu krem yordam beradi. Bundan tashqari Triderm maz ham bor. Bu juda ham yaxshi foyda beradi qachon? Aynan molochnitsada. Keyingi qichishish sababi albatta infeksiyalar bo'lganda sizga birinchi o'rinda atsiklaver maz yordam beradi. Va albatta tiklofuron va gidrokortizon mazlar ham bu holatda yordam beradi. Bilasizmi, panavor mazdan ham bir kunda bir mahal faqat kechasi yotishdan oldin 10 kun tampon qilib foydalanish ham aynan virusli infeksiyalar sababli sizda mana shunday yallig'lanishlar, qichishlar bo'lganda sizga yordam beradi. Keyingi holat albatta bu shamollashlar sababli sizda
har xil qichishlar bo'lyaptimi? Bunda birinchi o'rinda Levomikol va Vishnevskiy mazi aralashtirib tampon qilganingiz yaxshi. Bundan tashqari aynan Levomikol mazga nistatin mazdan qo'shib foydalanganingiz ham juda ham yaxshi. Aynan kuchli shamollashlarda, yallig'lanishlarda sizga Vifuron maz va svechalari kuchli yordam beradi. Va albatta betadon mazi aynan mana shunday holatlarda qichishlar bo'lganda, achishlar bo'lganda sizga yordam beradi. Bugungi qisqacha ma'lumotim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Bizni doimo kuzatib, qo'llab-quvvatlayotganlarga o'zim minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Kanalimizga obuna bo'ling, doimo sog' va salomat bo'ling.